في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugungi darsimizda mad harflarini o'tamiz. Bugun tajvid darsiga kirdik, 3-chi darsimiz. Mad harflari 3-ta. Alif, vav, ya. Bu har bir harfni o'zini ta'rifi bor va o'ziga misollari bor. Ularni boshlashdan oldin ozgina tajvid nima? Tajvidni lug'atan va shar'iy ma'nosini aytib o'tsam. Tajvid lug'atan go'zal va xatosiz o'qish ma'nosini beradi. Shar'iy ma'nosi har bir harfni mahrajidan chiqarib, har bir harfni haqqini berib o'qishlik ma'nosini beradi. Tajvid so'zining ma'nolari. Tajvid bilan o'qiganda, tajvid bilan o'qib, xatosiz o'qib o'rganganimizda buni samarasi, bu tajvidni bizga mevasi nima? Tajvid bilan o'qishni o'rganganimizda tajvid bizni tilimizni har xil xatolardan to'g'irlaydi. Ya'ni biz Qur'onni xatosiz, chiroyli, go'zal tarzda o'qishni o'rganamiz. Endi mad harflarini har birini ta'rifiga keladigan bo'lsak, birinchi alifdan boshlaymiz. Alif harfi qachon mad bo'ladi? Agar alif harfi doim sukun bo'lib keladi. Alif harfi doim sukun bo'lib keladi. Doim sukun bo'lib keladi alif harfi va oldingi harfi fatha bo'lib kelsa, ya'ni a harakasi bilan kelsa, qaysi bir harf fatha bo'lib kelsa, ya'ni undan oldingi harflar a bo'lib kelsa, ya'ni uni misolda hozir tushuntiramiz. Fatha bo'lib kelsa, alif mad harfi bo'ladi. Alif harfimizni ta'rifini, mad harfimiz ta'rifini aytib o'tdik. Bu yerda hozir ko'rib turganingiz alif harfiga misol. Biz nima dedik? Alif harfi doimo sukun bo'lib keladi dedik. Doimo sukun bo'lib kelganda uning hech qanday harakasi bo'lmaydi. Oldingi harfi fatha bilan keladi dedik. Ya'ni fatha qaysi bir harfning tepasida fatha kelsa, u harf ba o'qiladi va undan keyingi alif sukun harfi mad bo'ladi. Shunda qanday o'qiladi? Ba, ba cho'zamiz, alifni mad tortamiz. Ba deb. Endi vav mad harfini ta'rifini va uning misolini tushuntiramiz. Vav harfi qachon mad bo'ladi? Vav sokin bo'lib oldingi harfi madmun bo'lsa, ya'ni oldingi harfning harakasi domma bo'lsa, ya'ni u bo'lsa, shu paytda vav harfi mad bo'ladi. Ya'ni qanday? Bu misolimizda yozib tushuntirilgan, o'qib beramiz. Bu vav mad harfi. Bu yoqda sukun bo'lib kelgan, ya'ni uning hech qanday harakasi yo'q, sukun. Oldingi harfining harakati esa u, domma, ya'ni shunda o'qilishi bu deb mad, vav harfini mad qilib o'qiymiz. Bu mad bo'ladi, ya'ni cho'ziladi. Bu qachon shunday o'qiladi? Qachonki bu vav harfi sukun bo'lib kelib, oldidagi harfning harakatisi domma bo'lganda bu deb o'qiymiz va vav harfi mad harfiga aylanadi. Endi ya harfimiz. Ya harfimiz qachon mad bo'ladi? Ya sokin bo'lib oldingi harfi kasra bo'lsa, ya'ni i o'qilsa, o'shanda ya harfimiz mad bo'ladi. Misolda ko'rsatilgan
Ya harfi bu yoqda ham sukun bo'lib kelib, oldingi harfning harakasi kasra bo'lib keldi. Ya'ni buni o'qiganimizda biz bi deb o'qiymiz. Bi bu yani sukun yani o'qiganimizda mad bo'ladi. Bi deb mad qilib o'qiymiz, cho'zib. Bi deb. Ya harfi sokin bo'lib kelib, oldingi harfi kasra bo'lib kelganda biz bi deb o'qiymiz. Yana bir martadan qaytaramiz. Juda oson, buni qiyin deb o'ylamanglar. Qachon har bitta masalan biz 3 ta mad harflari bor dedik. 3 ta mad harflari alif, vav, ya. Bular doim sukun bo'lib kelganda mad harflari bo'ladi dedik va oldingi harakasi fatha bo'lsa a o mat o'qiladi, ya'ni ba o'qiymiz. Vavda doimo oldingi harfi madmum bo'lib keladi, ya'ni u bo'lib keladi. Bu ya harfida esa doim oldingi harfi kasra bo'lib keladi. Doimo oldingi harfi kasra bo'lib keladi mad bo'lishi uchun bi deb o'qiladi. Bi alif harfining mad bo'lishi uchun oldingi harfi doimo fatha bo'lib keladi. Bu yerda b o'rniga boshqa harf bo'lishi mumkin. Doim fatha bo'lsa, alif mad harfi bo'ladi. Vav harfi ham xuddi shunday sukun bo'lib kelib, oldidagi harfining harakasi doim u bo'lib, ya'ni domma bo'lib kelsa, bu doim mad harfi bo'lib va bu deb o'qiladi. Ya harfi ham doim sukun bo'lib kelib, oldingi harfni qaraymiz. Bu sukun bo'lib keldi, oldingdagi harfi esa kasra bo'lib keldimi? Bu ya harfi bizda madiya bo'ladi. Shunda biz uni bi deb talaffuz etamiz. Bi deb o'qiymiz. Endi bizda fatha, domma, kasra ularning harakalari nima? Ularni eslab qolishimiz kerak, chunki o'qiganda biz matni ham, o'qilishni ham, harakalarni ham bilishimiz uchun. Fatha nima u? Mana shu har bitta harfning tepasida keladi. Bu fatha deyiladi, ya'ni har bir harfga a qo'shimchasi beriladi. Ya'ni b bo'lsa ba o'qiladi, jim bo'lsa ja o'qiladi, xuddi shunday bu haraka qo'shimcha a harakasi. Endi domma. Domma harakasining mana shunday yoziladi. Kichkina vav harfida ko'rinishi bu u o'qiladi. Har bir harfni ustida shunday kelsa, o'sha harfni biz u bilan o'qiymiz. U qo'shimchasi, ya'ni b bo'lsa bu, jim bo'lsa ju, shunaqa o'qiladi. Kasra doimo harflarning tagida mana shunaqa chiziqcha keladi. Buni fatha bilan almashtirib yubormanglar. Fatha harflarning ustida kelsa, kasra harflarning ostida keladi. Ya'ni buni i o'qiymiz. Harflarga i qo'shimchasi bo'lib b, g shunday o'qiladi. Fatha, domma, kasra. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Sizlar qayta-qayta videoni ko'rib yoki qayta-qayta o'zlaringizni tajriba uchun tadarrub qilib qaytadan o'qishingizlar mumkin. Videoni qaytadan ko'rib yoki bo'lmasam ekranni suratga olib sizlar o'zingiz takrorlasangizlar ham bo'ladi. Bu yerda fatha, domma, kasra bular qaysi harflar, shakllari qanday va mad harflari, mad harflarining misollari b, vav harfiga misol bu, ya mad harfiga misol bi, mana shularni e'tibor berib bugungi darsimiz alhamdulillah mana shulardan iborat edi. Alloh ilmimizni bundanda ziyoda qilsin, bizni bu yo'lda mustahkam qilsin, mustaqil qilsin. Alloh o'zi bizni to'g'ri yo'lga boshlasin. Hammangiz uchun rahmat, kattakon e'tiborlaringiz uchun. Sog'omon bo'ling, Allohga omonat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.